Afg'oniston mojarosi 40 yildan ortiq tarixga ega. Bundan 20 yil avval AQSh qo'shinlari mamlakatga bostirib kirishdi va shundan beri bu Amerika tarixidagi eng uzun urushga aylandi. AQSh boshchiligidagi kuchlar 11-sentyabr hujumlari ortida turgan Al-Qoidaga boshpana bergani uchun Taliban hukumatini qudratdan ketkazdilar. Shundan keyin tuzilgan hukumat tarkibiga esa Taliban kiritilmadi. Aksincha, ularni dushman jangarlar deb atashdi. Ko'plab Taliban jangchilari o'ldirildi yo hibsga olindi. Birmuncha vaqt Afg'onistonda barqarorlik o'rnatilgandek tuyuldi. Lekin oradan 3 yil o'tib, Taliban qayta bosh ko'tardi va birlashishga intila boshladi. Toliblar yangi afg'on hukumati va xorijiy qo'shinlarga qarshi hujumlarni tashkillashtirdilar. Bundan 10 yil avval Taliban bilan tinchlikka erishish uchun ilk qadam qo'yildi. Tinchlik oliy kengashi tuzildi. Kengashning bosh vazifasi Taliban bilan muzokaralar olib borish edi. 2013 yili Qatar hukumati Talibanga Dohada o'z idorasini ochishga ruxsat berdi. Tinchlik muzokaralarini yo'lga qo'yish harakatlari kechar ekan, bu yoqda urush ham kuchaydi. Taliban ko'proq hududlarni bosib oldi. 2 yil avval Afg'onistondan AQSh qo'shinlarini olib chiqishni istagan prezident Tramp Zalmay Xalilzodni Afg'oniston yarashuv jarayoniga maxsus vakil etib tayinladi. O'tgan yili AQSh va Taliban namoyandalari bir necha bor Dohada uchrashdilar. Taliblar Afg'onistondagi xorijiy qo'shinlarni olib chiqishni talab qilishadi. AQSh Talibonning Al-Qoida kabi terrorchi guruhlar bilan aloqalarini uzishini istaydi. Shu asno muzokaralarda ko'p narsaga erishilmadi. O'tgan yil kuzida ikki taraf ham kelishuvga yaqin kelgan bir paytda Kobulda AQSh askarlariga qarshi xudkushlik hujumi bo'ldi. Buning ortidan prezident Tramp muzokaralarni bekor qildi. Muzokaralarda yirik ilgari siljish esa shu oy yuz berdi. AQSh tashqi ishlar vaziri yangi bitim matni tayyor deb e'lon qildi. Bu AQSh kuchlarini olib chiqish muddatlari va afg'onlar aro muzokaralarni nazarda tutish aytilmoqda. Afg'oniston xalqida yana tinchlik uchun umid paydo bo'ldi. Lekin shubhalar ham hali arigani yo'q.